she'ring nomi halolidan ber Alloh. Ta'nasiz berarsan rizq nasiba, rivoj ber har bandaning hunari-yu kasbiga. Halol pok yurmoqni doim nasib aylagin, odamga naf tegadigan kasb bog'lagin. Ulug' ayyom oyi bo'lsin muborak, shu kunlardagi duo bo'lar ijobat. Oddiy bir bandaman qo'lim duoda, Alloh pok tutgan ro'za va namozda Alloh guvohda. Odamlar yurar mashina, velosiped yo piyoda, kim haq u kim nohaq hisob kitob qilar u yoqda. Bismillah bilan yurishga nasib etgin Allohim. Shukr qilaman o'stim bor kim yurishga, har saharu kechda quloqqa ozon eshitilar. Iftorga qozon qaynar sahar shomda, osmonda duoga baraka yog'iladi. Noz ne'matlar dasturxonga to'kilar jonda, duoda axir el ko'kalar, o'rtada araz yo'qolar. Qarindosh urug' o'rtasida arazgina ariydi. Keksalar duo bilan namoz o'qib qariydi. Shu keksalarni ko'rsa edi o'g'lim Nizomiddin va ota-onam yorishib ketar edi. Bundan da bu yorug' olam, ota-ona bilan bolam deb koyidi. Bolasi ham bolam deb koyidi. Faqatgina Alloh faqat har nega qodir ekan. Bandalarga har xil orzu istaklar bilan. Bir osiy bandaman, ismim esa Inomdin. Ne qilsa banda qilar o'ziga, hushyor bo'lmasa. O'zingdan so'rab kecha-yu kunduz namoz birla salovatlar aytib duodaman. Har ong, har tong, har oqshom yodimdasan yagona Allohim.